Assalomu alaykum, hurmatli kanalimiz a'zolar. Ko'pchilik mana faqat jebida sotilgan reklama qilib qoldingiz, kattaroq kolonkalar ham reklama qiling, narxlarni tanishtirib o'tgan deyishdi. Xudo xohlasa bugun shunaqa qilamiz, gigant kolonkalarimizni narxlarini tanishtirib o'tamiz. Xudo xohlasa jebizi bilan sotilgan faqat bugun tanishtiramiz, qolgan hammasini tanishtirib o'tamiz. Narxlar bilan video obzorlar, narxlarni aytib o'taman, faqat video obzorlarni, test rejimdagi video obzorlarni Telegram kanalimizda ko'rishingiz mumkin. Telegram kanalimiz. Hamma videolarimizni mana shu videoni ham kommentariyasida birinchi kommentda ko'k silka bilan qo'yib qo'yiladi. Ko'k uni kirib ko'rishingiz mumkin Telegram kanalimizni. Bu yerda yangiliklar tezroq tashlab turiladi. Demak, boshlasak. Ha, Mikron firmasidan 126 mm, mana ular gigant hisoblamasi ham tanishtirib o'tamiz. Bu 85 sm bo'ladi. 1 million 380 mingga to'g'ri kelyapti. Hozir 125 dollar ekan lonkamiz. 100 wattlisi bu. 10-26 shuni sal ko'tara olmadi. Kolonkasi mana ko'rishingiz mumkin. Ikkita mikrofonlisi. Biomag Microns firmasidan 1 million 640 ming so'm. 120 wattlisi, ikkita dinamik bo'ladi. Keyingisi baholasi 10-29 pound ekran sifti muzikali. Kolonkani ko'rishingiz mumkin. Sifti muzikasi juda ham ajoyib. Pat muzika o'ynaydi. Vashi zo'r lekin ovozi ham yomon emas. Chiroyli chiqib beradi zvuklarni. Ikkita mikrofon bo'ladi, distansionli bunda ham. 1 million 680 ming so'm buning narxi. Buni bo'yi 95 sm bo'ladi, 10-29. Keyingi 80 12-62 model kolonkamiz. Mana 126 model kolonkamiz, ikkita dinamik, kattaroqlisi bu. 150 wattlisi bu. Xudo xolisini ko'rishingiz mumkin, ikkita distansionli mikrofoni bilan. Pishalka bas, hamma narsasi bor, ko'rishingiz mumkin. Narxi 1 million 850 ming so'm. Keyingisi 12-82 model kolonkamiz, ikkita mikrofonli kolonkamiz. Bu ham ancha katta gigant kolonkamizdan. Bir rovun bo'ladi bo'y, ko'rishingiz mumkin. Usulikalar ham boshida bo'ladi. Mana ko'rishingiz mumkin. Tezirga ulasanglar ham bo'ladi. Demak, karavka ishlatsa ikkita mikrofon bo'ladi bunda ham. Narxi 1 million 900 ming so'm. Keyingisi 200A model kolonkamiz, C200A model kolonkamiz deyishadi. 150 wattli bu ham ikkita distansionli mikrofoni bo'ladi. 1.10 bo'ladi buni bu. 1.15 bo'ladi. Kechirasizlar. 1.15 bo'ladi bu. G'ildirak chemadonlari, chemadon qilib to'rtsir bo'ladi. G'ildiraklari bor, deydi. Narxi 1 million 850 ming so'm. Keyingisi 12.86 ko'pchilik qiziqotgan kolonka. Ko'rishingiz mumkin, buni ham usultir yon boshida. Sifatimiz ham ajoyib. Mana bu ikkita sifatimiz ikkita palasi muzika bilan o'ynaydi. Bo'ldi. Yaxshi kolonka bu ham, bassi bemalol ko'taradi, big'lab qolmaydi tepasida. CD muzikasi bor. Katalogi yaxshi CD anaqa beradi. Ko'rishingiz mumkin buni katalogini. Narxi 1 million 900 ming so'm buni. Keyingisi sok modeli kolonkamiz. Mayli, buni tanishtirmaymiz. Va'da berganmiz, sok bilan jibizini bu reklama qilmaymiz. Narxi aytib ketdim, mayli, 4 million 680 ming so'm. Magazindagi eng qimmatroq kolonkamiz. Keyingisi 82-12 model kolonkamiz. 1.15 bo'ladi buni ham bo'yi. Bunda faqat bitta mikrofon bo'ladi. CD muzikasi va shu ajoyib. Judayam antiqa aylantirsanglar bo'ladi, sifatda muzikalarni o'xshab sifat qilsanglar bo'ladi. 150 wattli ham. Narxi 1 million 780 ming so'm. Keyingisi 12-21 kolonkamiz, bassi zo'r ko'taradigan kolonka, ikkita distansionli mikrofoni bo'ladi. Buni bu anaqasida ham komplektda pulta zarachilar bo'ladi. Xohlasa bu ham yaxshi zo'r kolonka. Narxi 1 million 900 ming so'm. Keyingisi 12.92 model kolonkamiz, ikkita distansionli mikrofoni bilan 1 million 850 ming so'm. 12.62 bilan bir xil narxi buni ham. Xudo xohlasa yaxshi kolonkamiz, garantiya beramiz hammasiga. 5% skidkamiz davom etadi. Har hafta juma kunlari 5% o'tib beriladi. Orqadan dostavkamiz ham bor hamma yoqqa. Dostavkamiz shahar ichida, Toshkent shahri ichida bepul. I viloyatlarga pulli bo'ladi, shuni aytib qo'yib. Keyin yana bir savol berishdi. Akkumulyator deyishadi. Akkumulyator o'tirib qolmaydimi, to'pda ishlamaydimi deyishdi. Akkumulyatorli kolonka, misol uchun hammasi akkumulyator bitta tanishtirgan. Hammasida o'zini akkumulyatori bo'lgandan keyin to'pda ham ishlayveradi. Faqat misol uchun tugab qolsa, to'pga tiqib qo'yib ishlataverasizlar. Xuddi telefonni qanaqa ishlatsanglar, bu ham xuddi shunaqa narsa. To'pga tiqib qo'yib ham ishlataverasizlar. Ko'pchilik aytishdi, faqat zaryadka bilan ishlaydimi, boshqa narsa bo'lmaydimi? Akkumulyatorni tugab qolsa nima qilamiz, zaryad turish uchun turamiz deyishdi. Unaqa emas ekan. 220 tiqib ham ishlataverasizlar. Farqi yo'q uni. Kanaldan uzoqlashmanglar, xudo xohlasa Telegram kanalimizga a'zo bo'lishni ham unutmanglar.
Bir de onu like düğmesini kullanmayı istediğim ümitimizi. Hemen rahmet. Sağ olun.